Sizda bo'lmaganmi bu? Ha? Sizda bo'lmaganmi? Yo'q, men aytayotgan, man buni kreditga olganmanda. Bu Mirzo Ulug'bek anaqa bor ediyu, GM o'zini servisi. Poytaxtmi? Poytaxtli shekilli. Tarakanchik deymi? O'sha o'ng qo'ldagida, Chimganga yetmasizdan. Bu lekin aka, mana shu tomondan urilganga o'xshayapti. Mana bu kuzov puchimoqsiz, bu bunaqa bo'lmaydi-yu bu. Nari taraf bunaqa emasdi. Yo'q, mana aka, bu yog'i zavod turibdi, chokida. Bu yoq chokida aka, bu yoq archilayotibdi. Tinch bo'ling, yaxshi o'tkazib olinglar. O'shaning uchun ham manimcha o'tgan do'stda suvi. Ha, зазор ham bor bu yoqda aka. Qarang. Qarang, tagini qarang. Sherlar qarang. Jala man aytgandim o'zi ham bagaj yopganda jala hayronman, mana bu tarafi tekis turmaydi, qanaqadir qiyshiq, boshqalarnikida ham shunaqa bo'lsa kerak edi yurardim. Ichini qarang, mana bu ketgan aka, mana bu joy. Mana shu yerdan kiryapti suv.